Birincisi, eng birinci biz ofatimiz tahsirlar günah, ikincisi lağv. İlimden süreti deken nesi şu. Eğer siz günahını terk etseniz ve lağvını terk etseniz, lağv ne? Faydasız nesini kılış. O söz bolsun, tilden bolsun, közden bolsun, kulaqdan bolsun, koldan bolsun, ayaqdan bolsun, kalpten bolsun. Hemen de lağv var. Lağv ne? Faydasız nesi. Bir kaç nesi. Foydali narsani va muqobili. Oxirat yoki dunyoda foyda jalb qiluvchi yoki zarar daf qiluvchi narsa. Siz o'zingiz oxiratingizga, dunyoda emas. Siz o'zingiz. Masalan, menga dollarni maydalamoqchiman hozir. Liraga almashtirmoqchiman. Dollarni narxi qiziq menga. Lekin almashtirmoqchi emasman. Narx kerak emas menga. Men hozir dollarni narxini ko'rishim lag'v bo'ladi. Çünkü bende dolar özü yok o aslı o. Dolarda narhını görürsün bana dünyamda fayda neymez. Lekin ben almıştım bakışımdan dünyamda fayda narhı görürsem lağ olmaz. Ama dolar özü yok o bir köylü poya deyip görürsem lağ olmalı o şey. O şey ne olsun? Dünyayı izge sizi. O şey için min husni islami il mar'i tarkuhu ma la ya'nihi zamiri var. Ma la ya'nihi ma la ya'nihi sizga ma'no kasb qilmagan narsani tark qilishingiz. Sizni hayotingizga, dunyoyingiz yoki oxiratingiz, so'zdan bo'lsin. Nigohdan bo'lsin. Qo'l oyoq harakati bo'lsin. Quloq bo'lsin. Qalb o'yi bo'lsin, tafakkur bo'lsin, hammasi. Shunda agar u gunoh emas, gunohni birinchi tark qilasiz. Shunda agar lag'uni tark qila olsangiz, inshaalloh hayotga baraka kiradi. Umringizga, vaqtingizga baraka bo'ladi. A'zolaringiz sog'lom bo'ladi. Va ilm va amalda sustkashlik bo'lmaydi. Namozda xushu ham shundan keladi. Shuning uchun vallazina hum fi salatihim khashun vallazina hum anil lahwi. Zakot bilan namozda orasi hech qayerda ajrag emas, shu yerda ajragan. Doim zakot bilan namoz birga kelgan. Shu yerda ajragan o'rtaga lag'vundan o'zini to'sish kelgan. Nimaga desa, bu yerda namoz xushusi bilan zikr qilingani uchun. Xushu hosil bo'lish uchun lag'v yo'q bo'lishi kerak. Lag'vni ta'rifi shu. Bekorchi narsa. Nima u bekorchi emas narsa? Sizni dunyoyingiz yoki oxiratingizga foyda jalb qiluvchi yoki zarar daf qiluvchi narsa. Shundan boshqa hamma narsani tark qila olsangiz, albatta inshaalloh ko'p amalga muvaffaq bo'lamiz va ilmning muhabbati shunda paydo bo'ladi.